nihoyatda dolzarb yaxshi mavzu. Shu mavzularini nariyog'ida alohida bir kibr to'g'risida ham bob qildilar. Kibrni davolash to'g'risida. Uni oxirigacha o'qimaganligim uchun o'qimadim. Lekin o'sha yerda bir ta'sirli bir gap aytganlar, o'sha gaplarni. Ey birodarlar, Suyuklik payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytdilar. Xudoning qaysi bandasi kibr qiladigan bo'lsa, Xudo tushirib yuboradi. Xudoning qaysi bandasi kamtarlik qilib o'zini pastga olib tavozu qilsa, Xudo uni ko'tarib yuboradi. Do'stim, bilasanmi deydi? Kibr qilganni Xudo tushirib yuboradi degani nima degani? Xudo uradi deydi. Xudo ursa nima bo'ladi ahvol bilasanmi? Xudo uradi desam, yengilgina e'tibor bermasdan beparvo ketsang kerak. Bu kishi aytadilarki, Baxtiyor Muhammadlari bir ursincha qaytib turasanmikin deydilar. O'zingga o'xshagan bitta banda deydilar. Ursa qaytib turolmaysan deydilar. Endi ko'zingni oldiga keltirginki, Xudo ursa nima bo'ladi ahvolingdan. Kibr, mutakabbirlik, kattalik, manmanlik faqat Xudoga yarashadi deydilar. Sen bilen mani kegen yolumuz bir madde atamızı siydi yoludan çıkkandır. İkinci maradı da anamız siydi yoludan yana dünyaya çıkkandır. Bu da etabarik ve ta'ala kemalı bizim zayıfligimizi kursat şuna akıllı dünyaya kildirgen. Ben de uzun kimliğini esnen çıkarıp bilmezdi kere. Ne fakat siydiğini yoludan, necasatın yoludan çıktı belki yaratılışıyam, necasat nesleden yaratıldı. Asliyem necasat, ahiriyem tüyaşı. Najosat holatida tugaydi dunyoda ham. Endi yana bir gap gapiradi. Men ko'p o'ylab qoldim bundan. Nimaga hamma joyda mu'minlar xor yuradi? Musulmon doim zalil, kofirni bayroq hilpiragan. Musulmon hech biri ikki bo'lmaydi. Rivojlanmaydi. Men o'ylab shuni topdim deydilar. Hikmati nima ekan? Hikmati shuki, juda ham katta sandiq bor. Uyingizda bir chiroyli sandiq qilgansiz, u sandiqqa juda qimmat narsa solmagansiz, bolalaringizni qishda kiyadigan kiyimlarni o'rab turib tugunga solib qo'ygansiz. Yoki u yerda bir paxtalarni solib qo'ygansiz. Shunaqa ichidagi narsasi beqiymat sarbon bo'lganligi uchun u sandiqni juda avaylab atrofiga o'tirmaysiz, qulpam qilmaysiz. Bir burchida turaveradi. Lekin bir ko'rimsizgina kichkinagina sandiqcha bor. U sandiqchani ichida zeb-u ziynatlarni 2000-3000 dollarlik masalan, agar gavharingiz bo'lsa, o'sha gavharni ichiga qo'yib qo'ysangiz, hech haligini qo'yarga joy topolmaysiz. Bolangizga ham ishonmaysiz. Qayerdadir yozib qo'yasiz. Ustiga qulib-qulib yana bir javon qilib, javonni ham qulib-qulib qo'yasiz. Men aytmoqchi bo'lgan gapim shuki deydi. O'sha biz bilan sahobalar hammamiz agar biz sandiq deydigan bo'lsak, bizni sandig'imizni ichida o'sha qimmatbaho narsa yo'q ekan deydi. Bizni qalbimizda Xudoning muhabbati degan narsa yo'q ekan, Xudo o'shanga bizni saqlamas ekan deydi. Sahobalar ja ustida bizga o'xshagan zeb-u ziynat allambaro narsalar bo'lmagan ularda. Qimmatbaho uylari, mashinasi bo'lgan, lekin doim Xudoning himoyasi ularning tepasida bo'lgan. Qayta bo'lsa Xudo o'shalarni saqlab olgan. Lekin biz musulmonlar Xudo tarafidan hibsda himoya qilinmayapti. Nimaga? Desa chunki bizda Xudoning muhabbati degan narsadan mushaq qotdi qalbimiz. Ustimiz juda obod bo'lib ketdi-yu, keyin kechaga e'tibor berdik, mashinaga, uyga, hovlijaga e'tibor berdik-ku, lekin asli qimmatbaho narsa bizning qalbimiz o'sha narsadan xoli bo'lib qolgan, bo'shab qolgan. O'shanga hech biz bir emas, ikki bo'lmayapti. Saqlanmayapti biz deydi. Biz himoya qilinmayapti.